Assalomu alaykum. Boboshbek bozori obunachilari. Asl Baby do'konimiz ochiq. Juda ham chiroyli do'ykalarimiz bor. Mana bunday ko'ylakchalarimiz bor, rasvetkalari bor. Kamzirlarimiz, ishtonchalarimiz bor mana. Narxlariga bemalol aloqaga chiqaverasizlar o'zimizga. Vishilkalarimiz bor. Materiali velvet bo'ladi bularni. A'lo modelimiz, palasa modellarimiz bor. Ayiqcha modellarimiz bor. Pancholarimiz bor. Katta, kichik razmerda bo'ladi. Rasvetkalari bor hammasini. Bular to'qima bo'ladi. Futbolka shortiklarimiz sotuvga chiqdi. Futbolka shortiklarimiz sotuvda, bir-biridan chiroyli. Bularimizni razmeri 4 yosh bo'ladi. Bularimizniki 6 yosh bo'ladi. Mickey Mouse'lilarimiz bor. Material lakra bo'ladi bular. Bu yoqda to'qimalarimiz bor. Pastda pachkalilarimiz. Hamma modelimizdan bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Navrajdo'nkalarimiz bor. Futbolkalarimiz bor. Shortiklarimiz endi sotuvga chiqadi. Bu yoqda vishilkalarimiz. Materiali birinchi sort polyester bo'ladi. Pachkali holati bor. Bu ham polyester. Bularimiz velyur bo'ladi, Toshkent velyur bo'ladi. Bularimiz mana 5 yoshga polyester, birinchi sort. A modellarimiz bor, katta razmer. 2 sinfga tushadi. Arzon vishilka deydiganlarga arzon vishilkamiz ham bor. Rasvetkalarimiz bor. Pancholarimiz katta kichigi hamma rasvetkalardan bor. Juda ham chiroyli. Ishlarimiz sifatli. Bularimiz bo'lsa pachkalik holat. Pancholarimizni katta, kichik har bitta razmerdan bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimizni yana qayta aytib o'taman. Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek bozori. Asl Baby. Nomer 91 156 45 16. Telegramlar bor. Gruppamiz bor. Bemalol aloqaga chiqib aytaverasizlar. Şimdi do'konimiz Bebek Baby do'konimiz oldida.